Hozircha yo'q. Hozircha yo'q. Ozgina rollar to'xtab qolsa, keyin teatrga. Yo'q. Bu narsa haqida o'ylamayman. Rollar to'xtab qolsa. Bay joyini sekinlashtirib qo'ysa, o'zi zo'r chiqadi lekin. Rostaga sizga bo'ladi. Hozir sizning yoningizga bir jajji boshlovchimiz taklif qilamiz. Savollarda eng zo'rlarinizga tayyorlab qo'yganlar. Dodalarni tayyorlagan. Demak, sizlar sahnamizga Zarmina xonni taklif qilamiz. Marhamat. Kutib oling. Assalomu alaykum, Rayhon opa. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Men sizga savollar tayyorlab kelganman. Rahmat. Shularga to'g'ri va aniq javob berishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, bo'ladi. Tayyormisiz? Albatta. Bog'chaga borganmisiz? Borganman, lekin juda kam borganman. Adashmasam 2 hafta borganman. Nima uchun? Yoqtirmaganman shu bog'chaga borishni, chunki hech kimga quloq solmaganman-da. Agar sal ko'proq yana bog'chada qolganimda, menimcha o'zimni bog'chapalikka yuborishardi. Ko'zingizga linza taqqanmisiz? Yo'q, ko'zim rangi o'zi shunaqa. Hech qachon linza taqmaganman. Chuvalchang ushlaganmisiz? Albatta. Qaysi jonivorga alam qilishni xohlardingiz? Oppoq qanotlari bor otga. Bo'yanishni yoqtirasizmi? Iloji bo'lsa shu bo'yanmaslikka harakat qilaman, lekin bo'yanish kerak. Qush kulashni bilasizmi? Albatta. Bitta eshitdinglar. Eng yaxshi bo'lgan qo'shiqlaringizdan bittasini aytib bering. Ha, ana. Ayt, ana. Hasratimni aytgansiz lekin. Qachon? Boshidan oxirigacha. Sardar kimni sahnada tirilladi? Bunday chiqib borsa qo'shiq aytasiz. Dublyor bo'lsangiz bo'larga. Nima deyapsiz? Yo'q, qo'shiq ayta olmayman. Eng yaqin dugonangiz kim? Yo'q ekan. Eng yaqin dugonam onam. O'zim va ubonim. Uxlaganda gapirasizmi? Juda ko'p gapiraman. To'g'risi, tushimda o'zim keyin qo'rqib turib ketaman, hech kim eshitmadimi? Xudoga shukr deb yana aytaman. Qanaqa gaplar bo'ladi endi? Eng aytib bo'ladigani. Voy, qaddam bilan uxlayotgan paytda. O'shani aytib qo'ymadimmi deydilar-ku, baribir. Ha, to'g'ri. Qallamni gap bo'ladi. Yo'q, baqirib turib ketishlari mumkin. Endi eslolmayman, juda ko'p. Qaysidir o'ynagan rollarni eslab qoldirib. Rol o'ynashman mumkin, masalan, rolam o'ynayman. O'zim yaxshi ko'rgan aktyorlarim bilan bo'lib qolaman. Aha. Jahlingiz chiqsa, o'zingizni nima bilan tinchlantirasiz? Uxlashga harakat qilaman. Chunki uxlab turganimdan keyin xuddi menga yangi kun boshlangandek bo'ladi. Yo, menda ham shunaqa. Qarayman, sizga bir qiyin savol bo'lmayapti. Bitta savol beraman yana. Boyaginaqa savol. Endi tasavvur qilamiz, olmani tishladingiz. Ichidan bir endi nima desa bo'ladi? Endi baribir tabiat hodisasi qur chiqib keldi. Endi baribir jahon bir xunuk holat. Undan ham bir qo'rqinchli holat qanaqa bo'lishi mumkin? Tishim bilan birga tishib chiqsa agar olmani ustiga. Yo, bizlar sal boshqacha. Ayt. Bitta ishlaganingizni qurtni yarim tursa? Qanaqasi bo'lganmanda? Bo'lganmi? Shundan keyincha? Mayli, endi nima qilamiz? Xudoni qilgan ishi ekan deb yuborganman. Yo'q, qo'y. Unaqa voqeadan keyin tish ham tish bo'larmi? Qachon shu kunlarda bo'lgan ishmi yili oldin? Yo, manda ko'p bo'ladi unaqa. Anam bo'ldi, savollarim ham tugadi. Voy, tugatdi. Sizga rahmat. Rahmat sizga ham. Savollaringizga to'g'ri va aniq javob berganingiz uchun. Arzimaydi. Endi men ketdim, xo'pmi? Xo'p. Hayır. Zarmina xonim kuzatib qo'yaman.